Avvalambor assalomu alaykum qadrli internet. Sizlarga Google Show haqida yana bitta qisqa yangilik aytib o'tmoqchiman. Oldin Google Show'imiz o'zini qiymatdan baland bo'lgan narsaga almashib bor ekanda, hozir esa ko'pchilikning talab va istaklariga ko'ra qiymatini oshirib qo'yish ham qo'shildi. U qanday bo'ladi? Masalan, 500 ming narsani sizda xoh masalan 50 ming bo'lsa, 60 ming bo'lsa, 100 ming bo'lsa berasiz va Google Show qiymati oshadi. 500 ming esa 550 mingga oshishi mumkin. O'shanaqa qilib bugun o'zimning qishlog'imdagi akalarim hali videosini qo'yib qo'yaman. Qashqadaryoga kelib 200 ming so'mga qiymatini oshirib ketishgan. 700 ming so'm bo'ldi Google Show. Undan keyin angorlik akalarimiz musofirda turib kartamizga tashib berdi. Yana bitta do'stimiz ham kartamizga tashib berdi. 300 ming, 300 ming, 600 ming tashib berishdi. Google Show qiymati 1 million 300 ming so'mga aylandi. Qadrdonlar, butun O'zbekiston bo'ylab hamma qatnashsa bo'ladi. Musofirda yurganlar ham qatnashsa bo'ladi. Karta tashab beramiz. Tashab berib pulni chekin tashab qo'yasizlar bo'ldi. Istoriya va postlarga qo'yib boramiz. Eng g'alabasi, biz hozir Qashqadaryodamiz. Qashqadaryoda sizlarda imkoniyat juda katta. Biz bilan uchrashib, xohlasangiz o'sha pulni qiymatdan baland bo'lgan telefon, yana boshqa shunaqa maishiy texnika xohlagan narsangizga almashishingiz mumkin. Xohlasangiz yonimizga kelmay turib, o'sha kartaga tashib berib, qiymatini oshirishingiz ham mumkin. Qadrdonlar, poddeshkani bomba qilamiz. Qo'llab-quvvatlab turish hech qanday esdan chiqmasin. Bir oila xursandchiligiga o'z hissamizni qo'shaylik. Rahmat, Addushi, poddeshkadan to'xtamaymiz. O'zbekiston, go!